Dasturlarımız orqali xabar berganimizdek, Jizzax viloyatida 4-13 sentyabr kunlari kibermakonda sodir etiladigan jinoyatlarga qarshi kurashish haftaligi bo'lib o'tdi. Haftalik doirasida targ'ibot tashviqot tadbirlari bilan birga turli ko'rik tanlovlar ham tashkil etildi. Navbatdagi lavhada tanlov natijalariga bag'ishlangan taqdirlash marosimi tafsilotlari bilan tanishasiz. Jizzax viloyatida bo'lib o'tgan Cyber Week loyihasi aholining deyarli barcha qatlamini qamrab oldi. Xususan, haftalik doirasida 45 mingdan ortiq jizzaxliklar Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti kiberxavfsizlik markazining ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalariga ulanib, kibermakonda sodir etiladigan jinoyatlar, ularning profilaktikasi bilan tanishib bormoqdalar. Shuningdek, 300 dan ortiq mahallalarda targ'ibot tadbirlari tashkil etildi. 30 mingdan ortiq aholi uchrashuvlarga jalb etildi. Natijada Jizzax aholisining katta qismi haftalikning faol ishtirokchisiga aylanib, kiber tahdidlardan ogoh etildi. Targ'ibot tadbirlaridan asosiy ko'zlangan maqsad aholini hozirgi kunda uchrayotgan yangi turdagi tahdidlardan ogohlantirish, ularni kelgusidagi mana shu turdagi jinoyatlardan jabrlanib qolishini oldini olish maqsadida kompleks targ'ibot tadbirlari o'tkazilyapti. Viloyat hokimligi va viloyat ichki ishlar boshqarmasi hamkorligida haftalik yakuniga bag'ishlangan tadbir tashkil etildi. Shundan so'ng taqdirlash marosimi boshlandi. Blogerlar o'rtasida eng yaxshi ommabop video kontent, tibbiyot muassasasi xodimlari o'rtasida bank kartasi kodini hech kimga bermayman, maktabgacha va maktab ta'limi yo'nalishi bo'yicha eng faol maktab o'qituvchisi, eng faol maktabgacha ta'lim muassasasi xodimi, imkoniyati cheklangan insonlar o'rtasida internet tarmog'idan xavfsiz foydalanaman, profilaktika inspektorlari o'rtasida esa eng faol mahalla profilaktika inspektori tanlovi g'oliblari diplom va qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlanishdi.